Yana bir mijozimizni buyurtmalarni tayyorlab berdik. Ko'rib baho beringlar. Yoqqan bo'lsa, bir dona layk bosib ketasizlar, akalar. Juda sifatli, zo'r qilib tayyorlab berdik. Akamiz набор larimizdan ikki xilidan заказ qiluvdi. 10 komplekt. Tayyor bo'lgan holatda ko'rsatyapmiz uni. Mana bunisi черный grafitdan soplari, qora yog'ochdan. 5 ta pichog'i, bitta chopqisi, bir dona musati bor. Mana bunisida esa 5 dona pichoq, bir dona musat, bir dona chopqisi bor. Sopi tekstaritdan bunisi. Sifatlarini ko'rib baho beringlar, juda go'zal, chiroyli ishlandi. Bu katta pichog'i, eng katta pichog'i, bunisi eng kichkina pichog'i. Bunisi teri pichog'i. Mana, akalar, pichog'imizni o'tkirligini sinab bermoqdaman. Ko'rasizlar, agar kesib ketsa, bir dona layk bosib ketasizlar, akalar.